Assalomu alaykum Hadiya fondi obunachilari hamda hozirda ushbu video lavhani tomosha qilayotgan aka-ukalarimiz. Demak, Hadiya fondi hamda Lichness fondi shu kunlarda yaxshi bir saxovatli ishni boshlash arafasida turibmiz. Biz Sankt-Peterburg shahridan mutaxassis shifokorni taklif qilganmiz. 1-2 kunda kelib qoladi inshaalloh. Demak, mana akamiz aytganidek, inshaalloh 1-2 kunlarda ushbu mutaxassis shifokor o'sha shaharga tashrif buyuradi va buning bilan birga biz bir shtab tashkil qilganmiz. Inshaalloh sizlarni qiziqtirayotgan savollar uchun garachiy liniyalarni tuzamiz va ushbu garachiy liniyaga nomeringizga telefon qilib o'zingizni qiziqtirayotgan, ya'ni to'g'rirog'i koronavirus bo'yicha savollaringizga javob beradigan shifokorlarimiz bo'ladi. Undan tashqari uyma-uy, ya'ni ambulatoriy lechenie qilish uchun, ambulatoriy yordam ko'rsatish uchun uyma-uy yuradigan mobil brigada ham tashkil qilganmiz. Ushbu brigada ham inshaalloh ko'plagan hamyurtlarimizga, ko'plagan birodarlarimizga yordam ko'rsatadi degan umiddamiz. Demak, ushbu ishlarni amalga oshirish uchun hozirda biz kislorodni konsentrat buyurtma berib qo'yganmiz. Inshaalloh kislorodni konsentratlarimiz ham shifokorimiz kelgunicha kelib qoladi. Va bundan buyog'iga ham bu ish to'xtab qolmasligi uchun albatta kislorodni konsentratlar yana lozim bo'ladi bizga. Bu narsa bir talay, ya'ni kislorodni konsentrat hech kim uchun sir emas, arzon narsa bo'lmaganligi. Shuning uchun albatta saxovatli insonlar ushbu ishda o'z yordam qo'llarini cho'zish niyati bo'lsa, albatta videoning ostida biz o'zimizning ishonch raqamlarimiz hamda o'zimizning hisob raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bunday qiyin va og'ir kunlarda bir-birimizga yordam ko'rsatsak, bu albatta nur ustiga nur bo'ladi. Inshaalloh saxovatli insonlar yurtimizda ko'p, ularning yordamiga muhtoj bo'lib turgan ko'plagan yurtdoshlarimiz bor. Inshaalloh bizni bu videolavhamiz ularga yetib boradi va o'z yordam qo'llarini cho'zadi degan umiddamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum, дорогие сограждане. Assalomu alaykum, hurmatli kengashchilar. В связи с сложившейся ситуацией в Кыргызстане, нехватка докторов, медперсонала и у некоторых нет денег на медикаменты, наш общественный благотворительный фонд Хадия вместе с благотворительным фондом Личность решили запустить горячую линию. Hurmatli kengashchilar, коронавирус бойынша горячая линияга чалып, уланалбаган жарандарыбыз экранда жазылып турган номерлерибизге чалып, дарыгерлерибизден керектүү консультация алышы мүмкүн болот. Для помощи горожанам, а также создали мобильную группу, чтобы помочь в амбулаторном режиме. По горячей линии можете получить консультацию у опытных врачей в онлайн-режиме. Если нет средства для медикаментов, наша организация готова протянуть руки помощи при необходимости и услугам медсестер. Тажрибалу дарыгерлерибиз суроолоруңузга толук жооп берип, онлайн режимде жардам көрсөтөт. Андан сырткары мобилдүү группабыз амбулатордук режимде үйүңөргө барып, бакытсыз жардам көрсөтүүгө даяр. Чтобы не распространять и не заразиться, соблюдайте дистанцию в общественных местах. Держитесь от людей на расстоянии как минимум на 1 метр, особенно если у них кашель, насморк и повышенная температура. Соблюдайте правила респираторной гигиены. Регулярно обрабатывайте руки спиртосодержащим средством или мойте их с мылом. По мере возможности не трогайте руками глаза, нос и рот. Ушундай кырдаалда силерден сурабыз. Социалдуу дистанция сактап жүрүңүз. Көчөгө маскасыз чыкпаңыз. Өзүңүздү жана үй бүлөңүздү сактаңыз. Колуңузду сабын менен жууп, антисептик менен обработка кылып туруңуз. Жүзүңөргө кол менен тегинбегенге аракет кылгыла. Берегите себя и своих родных. Ушундай татаал мезгилде бир-бирибизге жардам берип, иншааллах ушул жаман илдетти бирге жеңебиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Баъзида бу хаётда сизге хаёт эшиги ёпилиб қолади. Бахт эшиги. Ha? Tirichilik eshigi, farzand ko'ra olmaysiz, farzand eshigi, shifo eshigi yopilib qoladi. Ha,
har tomonlab eshiklar yopilib o'radi. Yopilib, yopilganda ham juda ham qattiq yopilib ketadi eshiklar. Hattoki bu eshiklar ochilmaydi degan narsa kelib qolasiz. Bu eshik ochilishidan umidsiz bo'lib qolasiz. Bo'ldi deysiz. Mana shu joyda bilinki, Alloh azza va jallaning yordami yaqin qoldi. Hattoki Alloh azza va jallaning yordami shu eshik orqasida turibdi, faqat taqlashga vaqt qoldi. Shuning uchun biling, sizni choringiz, imkoningiz qanchalik oz bo'lsa, shunchalik Alloh azza va jalla sizga yordamlarni, najotlarni yog'dirib tashlaydi. Faqat Robbimizdan bog'lanish kerak. Shuning uchun birodar, yaxshi niyatlar qiling. Ijobiy bo'ling. Optimist bo'ling, yaxshi gumonda bo'ling. Siz ichingizdan mag'lub bo'lib, tashqaridan g'olib bo'la olmaysiz. İçizden pabijdönlü bolup taşkardan pabidivşi bol olmuyorsunuz. İçizden sınıp durup taşkardan tükkel olmuyorsunuz. İçizde oturup kalıp taşkardan tur olmuyorsunuz. İçinizden cengilip sırttan cengil olmayısınız. Hamme gap içide maşerde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Allahümme inni a'udu bike minel hammi vel hazan. Ya Rabbim Allah. Kaygu alamdan birinci kaygu alamdan senden panah sorayım. Kaygu alamdan özünü sıktağın deyin. Sıkılıp kalışlıydan. ومن الكسل والعجز والكسل ودنگسالیدن عجز بولشلیدن سونگره قرضگه باتشلیدن آدملار منگه غالب کلشلیدن پناه سوراییمن دیدی نیمه چون برینچی بولب قایغو آلم زیک خیلی دیگنده همه گپ قایغو آلم ده بولاده سیز ایچیزدن قایغو آلم بولب سیندیزمی قرضگه هم باتاسیز دنگسه هم بولاسیز آدملار که دشمن هم بولب کتاسیز شونین چون برادر ایچیزده برینچی بولب پتانسیال ایچیزده یوقین یاش گومانلی ایجابیلیگی اپتیمیزم ایچیزدن یوقین tashqariga chiqadi. Ana shunda siz haqiqiy boy odam bo'lasiz. Bir odam mendan so'radi. Domla, boylikning ma'nosi nima? Boylikning chegarasi nima? Qachon odam boy bo'ladi? Qachon odam kambag'al bo'ladi? Dedi. Men aytdimki, boy odam agar bor narsasiga rozi bo'lmasa, u eng kambag'al bo'ladi. Shukr qilsa, shukr qilmasa. Agar kambag'al odam bor narsasiga shukr qilsa, alhamdulillah desa, u eng boy odam bo'ladi. Ona chiqdi boylikning ma'nosi bu rozilik, davolishlik, qanoat qilishlik. Siz eng boy odam bo'lasiz agar bir burda nonga rozi bo'lsangiz. Siz eng boy odam bo'lasiz agar bir xoplam suvga rozi bo'lsangiz. Siz eng boy odam bo'lasiz agar garchi kapada yashasangiz ham. Siz eng boy odam bo'lasiz agar Alloh azza va jalla peshingizga yozgan taqdirlarga rozi bo'lsangiz. Mana shuni siz eng boy odam bo'lasiz. Siz boshda o'tgan kunlar farqi yo'q, musibat, xursandchiliklar hammasi boshda o'tgan kunlar ota bobongiz boshidan ham o'tgan. Ularning ota-otasidan ham o'tib ketgan. Hammasini boshda o'tgan bu kunlar, oylar, yillar gohida shirin, gohida achchiq o'tadi. Bu umringiz o'taveradi, lekin umrda nima qoladi? Qilgan ajrlaringiz, qilgan haromlaringiz qoladi. Bo'lgan roziliklaringiz, bo'lgan noroziliklaringiz qoladi. Yaxshi amallaringiz, yomon amallaringiz qoladi. Ular hammasi Robbimizning huzurida yoziladi. Kechagi kuningiz o'tib ketdi, bo'ldi. Chetverk o'tdi bo'ldi qolmadi. Uni qaytara olmaysiz, lekin qilgan savoblaringiz yoki qilgan gunohlaringiz qoldi. Shuning uchun bugungi kuningiz bormi? Bugungi kuningizdan foydalaning. Ibodatda bo'ling, xursand bo'ling. Mana shu bugungi kuningizda tabassum qiling. Yaqinlaringizga, oilangizga, birodarlaringizga tabassumni soching. Ularning betiga baxtni soching. Mana shunda siz haqiqatan podshoh bo'lasiz. Taxtingiz bo'lmasa ham. Haqiqatan podshoh bo'lasiz, tron bo'lmasa ham, birodar. Bu shariatning, Qur'on sunnatlarining dalillariga qaraydigan bo'lsangiz, oyat hadislarga bilasizki, bu dunyodagi balolar oxiratda ne'mat ekan. Masalan, odamlar uchun eng katta musibat nima? Ko'zni yo'qotish. Ko'zni yo'qotgan odam mahrum, dunyodan mahrum bo'ldi. Alloh azza va jalla hadis aytadiki, hadis qudsida اذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منهما الجنه agar bandam men sinasam unga ko'ziga balo jo'natsam ya'ni ko'zini ko'r qilsam ko'zini so'qir qilsam agar unga sabr qiladigan bo'lsa unga men jannatni beraman dedi. Qarang. Bu dunyodagi musibat oxiratda ne'mat ekan. Shuning uchun oxiratda borganda oxiratga hali dardga chalingan odamlar, kasal bo'lib ketgan odamlar qo'l oyog'idan mahrum invalid odamlar borganda Alloh azza va jalla ularni shu darajasini ko'tarar ekan, shunaqa ne'matlar berar ekan. Bu dunyoda sog'omon o'tgan odamlar qaniydi ana shu invalidlikni men bo'lmagan ekanman deb orzu qiladi. Ko'rasizmi?
Bu dünyada Müslüman için en katta musibet ne? Dinde adashib ketishlik. Bundan keyin en katta musibet kambag'allik. Nima uchun kambag'allik bilasizmi? Nima uchun? Bazı bir odamni ko'rasiz. Qo'lida yo'q. Allohning taqdiri bilan yo'q. Bilasan, yegisi keladi, ichkisi keladi, olgisi keladi, farzandlar olborgisi keladi, lekin u bilan ana shu narsaning o'rtasida kambag'allik shunday to'sqinlik qiladi. Ana shu joyda kambag'allik uni ko'p xato qiladi. Shuning uchun Ali ibn Abi Talib aytadiki, "Law kana al-faqru rajulan laqataltu." Agar kambag'allik odam bo'lgan o'ldirib yuborgan bo'lar edim. Chunki kambag'allik ko'p yomonning eshigi bo'ladi. Mana hozir jinoyatlar ko'radigan bo'lsangiz, hammasi kambag'allikdan qilib kelib chiqqan, ko'p hammasi emas. Ana shu kambag'allik odam sabr qiladigan bo'lsa, Alloh azza va jalla kambag'allikni nima qiladi? Birinchi jannatga kirgizadi.